Assalomu alaykum o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan speaking haqida gaplashamiz. Ya'ni eng qiziqarli topiklardan biri bizning ingliz tilidagi asosiy qobiliyatimizni, ya'ni speaking qobiliyatimizni aniqlovchi, skillimizni bildiruvchi mavzulardan biri haqida gaplashamiz va bu yerda sizda nafaqat IELTS speaking testi haqida, balki kompaniyalarga ishga o'tish haqidagi speaking topiklarni birgalikda, ya'ni qanday speaking qilishimiz kerakligini muloqot qilishimiz kerakligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Okay guys, let's go. O'zi speaking nima? IELTS speaking testi nima? Yoki Google'ga yoki boshqa kompaniyalarga o'tishimizda bizdan qanday savol javob qilinadi? Odatda ingliz tilida bizning ko'proq muloqotimiz, nativeligimiz muhim hisoblanadi. Ya'ni tinchroq, juda ham tabiiyroq javob berishimiz kerak hisoblanadi. Bu ingliz tilidagi bizning darajamizni, qanday gapirish uslubimizni baholab beruvchi test hisoblanadi. Okay guys, asosan IELTS testida 3 ta qismga bo'linadi ingliz tilidagi speaking skillimiz. First, ya'ni part 1 question. Kirish oddiy intervyu hisoblanadi. Unda odatda biz ishga masalan kirayotganimizda bo'ladigan savollar, o'zimizning shaxsiyatimiz haqida beriladigan savollar. Masalan, nima ish qilasan, qayerda o'qiysan, o'qish, ish, yashash joyingiz haqida so'raladigan savollar hisoblanadi. Odatda qisqa, lekin aniqroq javob berishi u sizga ustunlik keltirishi mumkin. Part 2 savollarida esa yakka nutq hisoblanadi va asosan katta topik mavzu beriladi. Siz tasvirlab berishingiz kerak, masalan, hometown o'zingiz yashaydigan joyingizni yoki siz uchun judayam qadrli insonni tasvirlab ber degan describe a person. You I like, masalan, sen yoqtiradigan bo'ladigan bo'lsa, davomida siz uni qanday, qachon uchratganingiz, qayerdaligi, hamma savollarga nima uchun uni yoqtirishingiz, savollariga nimasi bilan mashhur, masalan, davlatimiz shularni gapirish uchun bizga 2 daqiqa berishadi va uni to'liq aniq qilib hikoya shaklida biz gapirishimiz kerak bo'ladi. Part 3 qismida, ya'ni 3-qismida esa munozara bo'ladi. Ya'ni chuqurroq fikrimizni kavlaydigan savollar berishadi. Uni bizning IQ darajamizni, fikrlash qobiliyatimizni aniqlash uchun beriladigan savollar turi hisoblanadi. Okay. Boshlanish misollariga keladigan bo'lsak, inson, ya'ni o'quvchi nimalarga e'tibor berishi kerak? First of all, coherence, ya'ni oqim fikrlarni bog'lanishi. Ortiqcha pauzalarsiz takrorlardan qochish kerak bo'ladi va ikkinchisi lexical resource, ya'ni vocabulary'ga e'tibor berishimiz kerak. Bu qanday so'zlardan foydalanishimiz va qaysi to'g'ri, o'rinli so'zlarni foydalanish, sinonimlar. Bir xillikdan, masalan, ko'p so'zlar bitta so'zni qayta-qayta takrorlaydi. Yo'q, uning o'rniga sinonimlardan foydalanish, idiomalardan foydalanish orqali biz bunaqa lexical resursimiz orqali yuqori darajaga chiqishimiz mumkin. Shunchadek grammatical range and accuracy, ya'ni bizning grammatikadagi xatolarimizga, turli grammatik tuzilmalarda xatolarsiz ishlatishimizga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Oxirgisi pronunciation, ya'ni talaffuzimiz native speakerlar kabi gapirishimizni talab qiladi. Unda biz judayam chiroyli ohangda, qanaqa desam, aksentimiz, masalan, British aksentda yoki Amerikan aksentda gapirishimiz mumkin. Ammo chiroyliroq, bizning qanday uslubda talaffuzimizga qarab, urg'ularimizni to'g'ri qo'llashimizga e'tibor berishimiz kerak. Bu ham faqatgina IELTS ekzamen uchun emas, balki masalan, biz IT bo'yicha Google kompaniyasiga ishga topshiryapmiz va bizda speakingga so'rashyapti. Ya'ni birinchidan savol beryapti. Siz nima uchun aynan Google kompaniyasini tanladingiz? Gapirayotganingizda chiroyli so'zlar bilan odamni e'tiborini tortishingiz kerak. Ya'ni fikrlarni joyiga qo'yib, chiroyli so'zlardan foydalanib, talaffuzimiz chiroyli qilib gapiradigan bo'lsak, ular sizga avvalo insonning gapirishi, uning qandayligini, ya'ni chiroyli gapirishi, nutqi ko'p narsadan ustun hisoblanadi. Bu aniq fakt hisoblanadi. Shuning uchun chiroyli gapirishga harakat qilishimiz kerak. Okay guys, birinchi qism uchun maslahatlar beradigan bo'lsam, tanishuv mavzulari, ish, o'qish, oila, hobbingiz haqida ko'proq sizga savollar berishadi va ularga bilan ko'proq mashqlar qilishingiz, ammo aniq javoblardan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Mana, aniq javob. Ozgina kengaytirish qo'shish kerak. Real misollar keltirish, shaxsiy tajribangizni qo'shishingiz kerak bo'ladi.
For example, yes, I do. I particularly enjoy reading historical novels because they help me learn about the past. Albatta, man o'sha tarixiy novellarni o'qishni judayam yaxshi ko'raman, chunki ular mening o'tgan zamonni o'rganishim, ya'ni history, tarixni o'rganishimga yordam beradi, ma'nolarini bildiradi. Ikkinchi qism uchun maslahatlarni beradigan bo'lsak, 1 daqiqaga tayyorgarlikdan samarali, ya'ni 4 ta partlarga bo'lib olishimiz kerak. Qachon, qayerda, nima asosiy ma'nolarni birdirib yozib olishimiz kerak. Va ko'proq nutqimizda chiroyli so'zlardan, firstly, moreover, in conclusion so'zlardan foydalanishimiz joiz hisoblanadi. Okay. 3-chi qismlar uchun maslahat bo'ladigan bo'lsa, savollarni diqqat bilan tinglashimiz kerak bo'ladi. Chunki savol bu bizning IQ darajamizni, ya'ni fikrlash qobiliyatimizni aniqlaydigan savol hisoblanadi. Ko'proq bu savollarga e'tibor berishimiz kerak. Fikringizni misollar bilan asoslab, nima uchun uni shunaqa deb o'ylashingiz kerakligini, ya'ni qarashlaringizni ko'proq nuqtai nazaringizni muhokama qilib berishingiz kerak. Va one in hand, however, it depends on how people use technology. Shunaqa so'zlardan, shunaqa gaplardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Umumiy maslahatlar bo'ladigan bo'lsa, ko'plar o'zi nutqida muammo bo'lishi mumkin, o'zidan uyalishi, nutqidan, gapirishlaridan uyalishi mumkin va unda ko'proq gapirishga harakat qilishimiz kerak. O'zbek tilida qanchalik ko'p gapirsangiz, ingliz tilida ham shunaqa gapirish ohangingiz chiqadi. Masalan, qisqa javoblardan qochishimiz kerak. Ko'proq, kengroq, nima uchunligini, sababini hammalarini birgalikda yoritib berishimiz kerak bo'ladi va bitta so'zni takrorlanishdan, qayta takrorlanishdan qochish kerak. Sinonimlardan, frazalardan foydalanib, ularni o'rganish kerak va asosan ko'plar o'zidan uyalib, gapirishdan uyalgan holatda va ko'proq pauzalarga duch keladigan bo'lsa, oynaga qarab yoki record voice, ya'ni ovozingizni telefoningizga olasiz, ovozingizni yozib olish orqali biz o'rganamiz. Ko'proq qayta-qayta yozadigan bo'lsangiz, o'zingiz yozib olgan rekordni eshitadigan bo'lsangiz, xatolaringizni o'zingiz tahlil qilasiz va boshqa bu xatolarni qilmaslikka harakat qilib, ajoyib speaking top darajaga, agar IELTSda hisoblaydigan bo'lsak, 9lik band 9 darajaga yetishimiz mumkin. Va hech qachon agar ekzamindan oldida savol so'rashdan uyalmang, qo'rqmang, chunki siz haqlisiz bunga. Can you repeat the question? Ya'ni siz menga qaytara olasizmi savolni berishingiz mumkin. Ballar tizimi kerak emas. Asosiy xulosaga keladigan bo'lsak, biz ko'proq gapirishimiz kerak. Xuddi o'zbek tilidayam, boshqa tillardayam chaqaloq tug'ilgandan gapirib ketmaydi. Vaqtlar o'tib, o'rganib, shakllanib, harakat qilib, bolayam birinchi non deyishni bilmay "nana" deydi. Har xil so'zlardan foydalanadi. "Nan" deydi, umuman aytolmaydi, "na" deydi. Lekin shakllanib, vaqtlar o'tishi bilan u o'z ustida ishlaydi va non degan so'zga keladi. Velosiped haydayotganingizdayam uni haydab o'rganib keta olasiz. Speakingda ham xuddi shunaqa. Uni gapirsangizgina gapirib, native darajasiga yetishingiz mumkin. Okay guys, shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Thank you for attention.